Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Keyingi yillarda nafaqat poytaxt yoki viloyat markazlarini, balki olis va chekka tumanlar, hatto qishloqlarni ham katta qurilish maydoniga qiyoslash mumkin. Surxondaryoda ham ro'y berayotgan yangilanishlarning shiddati shunchalik tezkor, ko'lami va qamrovi g'oyat kengki, ularga vaqtdan ilgarilab o'zib ketgan islohotlar deya ta'rif berish mumkin. Vohaning shahar va qishloqlari uzra o'zgarishlar epkini esmoqda. Obodonchilik yumushlari avjida. El yurt bunyodkorlik og'ushida. Muhimi bu yangilanishlar xalqimizning tinch hamda farovon turmush kechirishiga, odamlarning o'z hayotidan rozi bo'lib yashashlariga xizmat qilmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Surxondaryo viloyatidagi bunyodkorlik ishlari haqida so'z yuritamiz. So'nggi yillarda Surxondaryo viloyatida amalga oshirilgan islohotlar aytish mumkinki, avvalo viloyat ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotining asosiy ko'rsatkichlarida o'z ifodasini topdi. Eng muhimi, islohotlarning bosh subyekti bo'lgan inson, har bir O'zbekiston fuqarosi bugungi o'zgarishlar samarasini avvalo o'zining oilasining hayoti misolida his etayapti. Buni daromadlarning tobora ortib borishi, shahar va qishloqlarning qiyofasi yangilanayotganida ham ko'rish mumkin. Birgina misol xalq xo'jaligining barcha sohalarida olib borilayotgan tub islohotlar samarasi o'laroq keyingi yillarda Surxondaryoda yalpi hududiy mahsulot ishlab chiqarish hajmi ortdi. Yutuqlarning bir qismi yirik sanoat korxonalari, xorijiy sarmoyalar ishtirokidagi korxonalar ulushiga to'g'ri kelsa, ko'rsatkichlarning yaxshilanib borishida kichik biznes, tadbirkorlik va hunarmandchilik subyektlarining hissasi ham kam emas. Xususan 2023 yilda viloyatning yalpi hududiy mahsulot hajmi 67.7 trillion so'mni tashkil etib, o'sish sur'ati 105.2% ga yetgan. Jumladan, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilga nisbatan 107.2% ga, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish 104.2% ga, qurilish ishlari 106.2% ga hamda xizmatlar hajmi 110.5% ga o'sishi ta'minlandi. Viloyatda hududiy investitsiya dasturi doirasida qiymati 6.2 trillion so'mga teng 905 ta loyiha ishga tushirildi. Natijada 13.1 mingdan ziyod yangi ish o'rni yaratildi. Jumladan sanoat sohasida 246 ta, qishloq xo'jaligida 181 ta, xizmat ko'rsatishda 478 ta loyiha foydalanishga topshirildi. Ushbu investitsiya loyihalarini amalga oshirishda asosiy e'tibor mahalliy xomashyoni qayta ishlash orqali eksportbop tayyor mahsulot ishlab chiqarish ishga qaratilmoqda. Misol uchun Angor tumanida avval Surxondaryoda bo'lmagan charmdan poyabzal va charm attorlik mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi ish boshladi. Umumiy qiymati 23 million dollar bo'lgan loyiha asosida yiliga 1.2 million kvadrat metr tayyor charm, 450 ming juft poyabzal, 250 ming dona charm attorlik mahsulotlari, 5 ming tonna jelatin ishlab chiqariladi va shu paytgacha chiqindiga chiqarilgan yoki kam miqdorda arzon narxlarda boshqa hududlarga sotib yuborilgan chorva mollarining terisi endi viloyatning o'zida qayta ishlanadigan bo'ldi. Loyihaning birinchi bosqichida 210 ta doimiy ish o'rinlari yaratilgan. Ishchi xodimlar uchun yotoqxona, 20 o'rinli o'quv markazi, oshxona va boshqa sharoitlarga ega yordamchi binolar tashkil etilgan. Aytish kerak, mazkur korxonada qayta ishlangan teri mahsulotlari Ozarbayjon, Turkiya, Rossiya, Italiya, Hindiston, Portugaliya, Germaniya kabi davlatlarga eksport qilinadi. Yillik eksport hajmi 15 million dollarni, byudjetga tushum miqdori 4 milliard so'mni tashkil etadi. Yana bir yirik loyiha Boysun tumanidagi Mustaqillikning 25 yilligi gaz-kimyo majmuasi. Loyihaning umumiy qiymati 2.9 milliard dollar bo'lib, yilligi 5 milliard metr kub gazni qazib chiqarish va qayta ishlash quvvatiga ega. Hozirda 20 ta quduqda burg'ulash ishlari yakunlanib, 11 ta gaz qudug'i sinovdan muvaffaqiyatli o'tkazilgan. Aytish kerak, Markaziy Osiyoda yagona ushbu zavod xalqaro ekologik talablar asosida qurilib, ishlab chiqarishdagi zararli chiqindilarni 99% zararsizlantirish imkoniyatiga ega. Loyihaning birinchi bosqichi kelgusi yilda ishga tushirilib, 2025 yilda to'la ishlab chiqarishga yo'naltiriladi va mamlakatimizda 8-chi gaz-kimyo majmuasi Surxondaryodagi eng yirik sanoat korxonasi sifatida e'tirof etilayotgan zavodda 1050 nafar aholi doimiy ish bilan ta'minlanadi.
Haqiqatan Surxondaryoda tabiiy imkoniyatlar katta. Xususan viloyatda neft va gaz, tosh ko'mir, polimetal, osh tuzi kabi foydali qazilmalardan iborat konlar bor. Gips, granit, argilit kabi qurilish materiallari, mineral suvli buloqlar ko'p. Birgina ko'mir qazishni olib qaraylik. Agar hududda 82 million tonna ana shu mahsulot zaxirasi borligini hisobga oladigan bo'lsak, demak, konchilar yiliga 541 ming tonna ko'mir qazib olish imkoniyatiga ega. Bu kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik viloyatda 2023 yilda puxta amalga oshirilganidan dalolat beradi. Misol uchun, viloyat aholisining ko'mir yoqilg'isiga bo'lgan talabini qondirish maqsadida joriy mavsumda 60 ming tonna ko'mir yetkazib berildi. Bundan tashqari, qo'shimcha ravishda ijtimoiy daftarlarda turadigan 33 mingta oila 20 ming tonna ko'mir bilan bepul ta'minlandi. Ta'kidlash joiz, Surxondaryo viloyati keyingi yillarda paxta xomashyosi yetkazib berish hududidan sanoat rivojlangan hududga aylanmoqda. Ana shunday iqtisodiy islohotlar natijasida viloyat iqtisodiyotiga yiliga 6,5 trillion so'm, byudjetiga 1,6 trillion so'm, eksportiga 100 million dollar qo'shiladi. Natijada minglab yuqori daromadli ish o'rinlari tashkil etilmoqda. Darvoqa, 2023 yil davomida 380 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Byudjet bo'yicha 2 trillion 666 milliard so'm miqdoridagi reja 2 trillion 816 milliard so'mga bajarilib, byudjetga qo'shimcha 150 milliard so'm tushum tushirildi. Bundan tashqari 4130 ta yangi kichik biznes subyektlari tashkil etildi hamda tadbirkorlik faoliyati uchun jami 2,7 trillion so'mdan ortiq kredit yo'naltirildi. Oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida 1 trillion 41 milliard so'm kredit ajratildi. Viloyatning eksport ko'rsatkichlari ham 2023 yilda avvalgi yillarga nisbatan oshdi. Ma'lumotlarga ko'ra, sanoat mahsulotlari eksporti 116 million dollarni, meva-sabzavot mahsulotlari eksporti 107 million dollarni tashkil etgan. Ma'lumotlarga ko'ra, yil boshidan buyon 276 ta korxona eksport faoliyatiga jalb etilgan va eksportga yo'naltirilgan mahsulotlar 27 ta davlatga yetkazib berilgan. Ularning 90% esa asosan Afg'oniston, Pokiston, Xitoy, Rossiya, Turkiya, Qozog'iston va boshqa turli xorij davlatlari hisobiga to'g'ri keladi. Shuningdek, 2023 yilda Vietnam, Latviya, Bulgariya, Misr davlatlarining bozorlari o'zlashtirilishi hisobiga jami 1 million dollarga teng mato, ipak, sabzavotlar va quritilgan meva-sabzavot mahsulotlari hamda qiymati 20,8 million dollarlik yangi 37 turdagi mahsulotlar eksporti yo'naltirilgan. Hududdagi Oqtepa suv omboridan hozirgacha 6,5 km masofaga quvur yotqizildi. Bugun Surxondaryoning qiyofasi tanib bo'lmas darajada yangilanib boryapti. Viloyatning qaysi hududiga bormang, ulkan bunyodkorlik ishlari ustidan chiqasiz. Ko'p qavatli uy-joylar, keng va ravon ko'chalar, ijtimoiy soha obyektlari, xullas, yangi massivlar qad ko'tarmoqda. Nihoyasiga yetgan yilda jami 3383 ta xonadonli 88 ta uy-joylarda qurilish ishlari yakunlandi. Jumladan, yangi O'zbekiston massivlarida jami 1136 xonadonli 49 ta hamda uy-joyga talab yuqori bo'lgan boshqa hududlarda 2247 ta xonadonli 39 ta uy-joylar foydalanishga topshirildi. 2024 yil birinchi chorak yakuniga qadar jami 7418 ta xonadonli 153 ta uy-joylarni qurib, foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Bilamiz, olis hududlarga ham infratuzilma kirib borsagina u yerda hayot sifati o'zgaradi, tadbirkorlik rivojlanadi, insonlarning yashash tarzi o'zgaradi. Shu sababli obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida viloyatning olis hududlaridagi qishloq va mahallalarida minglab insonlar hayotida tub o'zgarishlar, yangilanishlar ro'y berdi. Hududlarni kompleks rivojlantirish maqsadida ulardagi yo'l transport infratuzilmasi, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarida qurilish va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib, uy-joylar ta'mirlandi. Ichimlik suvi, gaz hamda elektr energiya ta'minoti yaxshilandi. Xususan, Boysun tumanidagi Duoba, Sho'rchi tumanidagi Xushchakka, Muzrabot tumanidagi Bog'i Eram, Uzun tumanidagi Madaniy turmush, Oltinsoy tumanidagi Obshir mahallalarida yashayotgan aholi hayotida chin ma'noda yangi sahifa ochildi.
Hudud infratuzilmasini yaxshilash maqsadida 102,65 km yo'llar tekislandi. 396 ta temir beton ustunlar o'rnatilib, yangi elektr tarmog'i tortildi. 2 ta yangi transformator o'rnatilib, 24 tasi ta'mirlandi. Mahalla binolari, tibbiyot punktlari, maktab binolari rekonstruksiya qilindi. Qo'shimcha binolar qurildi. Tungi chiroqlar o'rnatilib, ko'chalarning har ikki tomoni obodonlashtirildi. 1174 km asfalt yo'llar qilinganligida, 14 ta ko'priklar qurilganligida, bundan tashqari avtomobil yo'llari 1000 km'dan ortiqroq, 824 km'dan ortiqroq elektr tarmoqlari tortilganligida ko'rinib turibdi. Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla tamoyili asosida amalga oshirilgan ishlarimizni misol qilib keltirishimiz mumkin. Boysun tog'idagi Duobo degan mahallada odamlar yashash uchun, borish uchun juda murakkab vaziyat yuzaga kelgandi. 32 km yo'llar to'liq ta'mirlandi. Bugun oddiy mashinalarda ham odamlar o'sha hududlarga borish imkoni yaratildi. Bundan tashqari soylardan o'tadigan joylarda yo'l infrastrukturasi tashkil etildi. Odamlar roziligiga erishdik. Bundan tashqari Duobo mahallasining o'zida 17-chi maktabga 180 o'rinli bino 2 milliard 100 million so'mga 1 milyar so'mga 58-chi maktabda yangidan qo'shimcha bino qurildiki, bu yerdagi o'quvchilarimizga ham, o'qituvchilarimizga ham sharoit yaratilishiga erishildi. U joyda 1 milyar 900 million so'mga 50 o'rinli poliklinika qurildiki, eng malakali muolajalarni bemorlarga o'sha joyning o'zida ko'rsatishga imkon berildi. Bunday ishlarimizni hozirgi paytda barcha mahallalarda davom ettirmoqdamiz. Obshir mahallasini oladigan bo'lsak, ishlar boshlangan Obshir mahallasining o'zida 21 km suv tarmoqlari tortilib berildi. 2 km yo'l asfaltlandi, maktab ta'mirlandi, yangidan mahallaga idora qurildi, yangidan qishloq vrachlik oilaviy punkti ishga tushirildi. Ularning hammasi o'sha xalqini o'ylab qilingan ishlardir. Viloyat aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash borasida ham salmoqli ishlar qilindi hamda viloyat aholisining markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanish darajasi 70%ga yetkazildi. Viloyat aholisi uchun ana shu muhim ijtimoiy loyiha doirasida ushbu havzidan to Termiz shahrigacha 380,2 km masofaga metal quvurlar tortildi. Uning 159 km magistral, 221 km shahar va tumanlarni bog'lovchi ichki tarmoqlardir. Shuningdek, suv tozalash, bosimni kamaytirish, suv yig'ish inshootlari quriladi. Qiymati 286,7 million dollarga teng mazkur yirik loyiha asosida 500 ga yaqin mahallada 1 million 700 mingdan ortiq aholining toza ichimlik suvi muammosi hal etiladi. Bugungi kungacha loyiha doirasida 147 km quvur tortib bo'lindi. Suv tozalash, bosimni kamaytirish va 5 ta suv yig'ish inshooti barpo etildi. Buni xalqimiz ko'p yillab kutdi. Buni qancha orz qilib kutdi. Loy suvlar ham ichdik biz. Onalarimiz faqat suv tashib umri o'tib ketdi. Mana hozirgi kelinlarimizga, qizlarimizga oldiginaga suv keldi. Ham bo'lar ekan-ku. To'palang suvni kim o'ylagandiki, Termizga boradi dedi. Ayollarimizni, onaxonlarimiz yuzidagi tabassumni ko'rsangiz, sababiki o'yiga suv kirib keldi. Satrlar borib, eshakka, aravaga borib tashib olib kelmaydi. Cho'llarga suv bordi, to'palang suv. Bu halat hayotda kutilmagan narsa. Keyingi yillarda viloyat aholisiga tibbiy xizmat ko'rsatishning samaradorligini oshirish, sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish maqsadida qator ishlar amalga oshirildi. Xususan, nihoyasiga yetgan yilda yangi 10 ta oilaviy shifokorlik punkti ishga tushirildi. 2 ta konteyner viloyatning olis va chekka hududlariga o'rnatilib, mahalla tibbiyot punktlari tashkil etilishi hisobiga 150 ming nafarga yaqin aholiga tezkor va sifatli birlamchi tibbiy xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yildi. Aholiga ko'rsatilayotgan tez yordam xizmatini yaxshilash uchun 24 ta yangi zamonaviy sanitar avtotransporti hamda Surxondaryo tajribasi sifatida 10 dona skuter elektron tizimni yo'lga qo'yish maqsadida birlamchi tibbiyot muassasalari 1032 dona kompyuter jamlamasi 900 dona planshetlar bilan ta'minlandi. Bundan tashqari Qumqo'rg'onda tumanlar aro qo'shma jarohatlar va qon tomir kasalliklari markazi tashkil etildi va 3,1 milliard so'mlik zamonaviy tibbiy apparaturalar bilan jihozlandi. Shuningdek, nodavlat tibbiyot muassasalaridan 7 tasining faoliyati kengaytirildi va 19 tasi yangidan tashkil etildi. Umuman olganda viloyatda 102 ta oilaviy poliklinika,
68'da oilaviy shifokorlik punkti, 35'da shifoxona, 16'da sanitariya epidemiologik osoyishtalik ve jamoat salomatligi bo'limlari, 15'te ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 15'te tez tibbiy yordam stansiyalari, sanatoriya, qon quyish stansiyasi, sud med ekspertiza, xo'jalik hisobidagi dezinfeksiya stansiyasi va 337'te xususiy klinikalar mavjud. Maktabgacha ta'lim tizimini yaxshilash maqsadida 2023 yilda 2760 o'rinli 23'te davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 2342'te o'ringa ega 7'te davlat xususiy sheriklik asosida hamda 10.080 o'rinli 168'te oilaviy bog'cha tashkil etildi. Natijada viloyatdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 2809taga yetdi. Shundan 456tasi davlat, 9tasi xususiy, 168tasi davlat xususiy sheriklik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lsa, qolgan 2170tasi esa oilaviy bog'chalar. Bolalar qamrovi 60.6%dan 65%ga oshirildi. Agar bu boradagi raqamlarni tahlil qiladigan bo'lsak, 2017 yilda qamrov atigi 13.6%, 2018 yılda 18.6%, 2019 yılda 35%, 2020 yılda 41.5% dedi. Bundan tashqari, o'tgan yildan boshlab maktabgacha ta'limning muqobil shakllarini kengaytirish maqsadida viloyatning Bandixon, Denov, Oltinsoy, Qumqo'rg'on tumanlarining maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud bo'lmagan olis va chekka hududlarida Aqlvoy loyihasi doirasida 8ta mahallada 384 o'rinli mobil bog'cha faoliyat ham yo'lga qo'yildi. Viloyatdagi mavjud maktablarning moddiy texnik bazasini yanada rivojlantirish va mustahkamlash bo'yicha ham ko'plab ta'lim muassasalarida zamonaviy sharoitlar yaratildi. Jumladan 660 o'rinli 2ta yangi maktab qurilgan bo'lsa, 8638 o'ringa ega 38ta maktab rekonstruksiya qilindi. 27188 o'rinli 57ta maktablarda mukammal ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. 102ta maktabning isitish tarmog'i ko'mirga o'tkazildi. Shuningdek, maktablarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash maqsadida 5136 dona kompyuter, 1520ta doska, 459 komplekt o'quv partalari yetkazib berilgan bo'lsa, 948'da maktab 7 turdagi musiqa asboblari hamda sport jihozlari bilan ta'minlandi. Darhaqiqat bugun katta islohotlar, o'zgarishlar va yangilanishlar davrida yashayapmiz. Bu jarayonda avvalo odamlarning munosib hayot darajasi va sifatini ta'minlashga alohida e'tibor berilmoqda. Surxondaryo viloyatida ham inson qadri uchun tamoyili asosida keyingi yillarga mo'ljallangan muhim chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Bunda aholini toza ichimlik suvi va uy-joy bilan ta'minlash, ijtimoiy soha obyektlarini bunyod etish, elektr energiyasi va gaz ta'minotini yaxshilash, aholi bandligini oshirish, foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirish, eksport va investitsiya hajmini ko'paytirish orqali iqtisodiy o'sishni ta'minlash, qurilish materiallari ishlab chiqarishga mo'ljallangan industrial zonalar tashkil etish, ta'lim va tarbiya sifatini tubdan yaxshilash belgilab olingan. Surxondaryo keng iqtisodiy imkoniyatlari, noyob geografik va transport salohiyati bilan mamlakatimiz hayotida o'z o'rniga ega. Bugun iqtisodiyotimizda erishilayotgan yuqori natijalar, ishlab chiqarishdagi yangi imkoniyatlar, eng muhimi barcha soha va tarmoqlardagi xalqimizning tashabbuslari qo'llab-quvvatlanayotgani, oldin hech kuzatilmagan bunyodkor g'oya va maqsadlar ro'yobga chiqayotgani. Bularning barchasi davlatimiz rahbarining xalqimiz o'z hayotida ijobiy o'zgarishlarni ertaga emas, uzoq kelajakda emas, aynan bugun ko'rish kerak degan so'zlarining real hayotdagi amaliy ifodasi. So'z bilan ish birligining yorqin namunasidir. Bunyod etilayotgan ishlab chiqarish majmualari, korxonalar, kichik biznes subyektlari xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.